Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan obunachilarim. Bugun men bilasizlarmi qayerdaman? Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahriga ziyoratga keldim. Bu ziyoratni sizlar bilan kam-kamda bo'lsa ham ulashib bormoqchiman. Qo'llab-quvvatlab bizni kanalimizga obuna bo'lib, Surxon qizi desalaringiz kamina kamtarin chiqadi. Sizlarga oldindan rahmat. Mana biz hozir Shahrisabzmi Ko'k gumbaz masjididamiz. Bizni bunday qarab borsalaringiz inshaalloh kim nima niyatlari bo'lsa shu yerga kelib niyatlar qilib, ana chiroyli xush manzara hududlar ekan. Bizni kuzatib borib, aynan Qashqadaryoliklar bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib bizni kuzatib boringlar. Mana hozirda biz Shahrisabzdamiz. Amir Temur Xonning nabiralari tomonidan 1434-1435 yillar davrida otalari Shohruh Mirzonlaridan bobolari Amir Temurga atab o'tirilgan O'rta Osiyo bo'yicha eng gumbazli katta masjid. Gumbazi ikki qavatdan iborat. Birinchi qavat gumbaz balandligi 27 metr, diametri 22,5 metr. Birinchi qavat gumbaz va ichkaridagi imomni bo'lishini masjidga balandlik jarangor yetishtirib berish. Ikkinchi qavat gumbaz balandligi 36,5 metr. O'rtada 9,5 metr bo'shliqda bu bo'shliq yangi vazifasini bajaradi. Tashqari issiq bo'lsa ichkari salqin, tashqari sovuq bo'lsa ichkari iliq, ya'ni tashqaridagi shumni ichkari kirmaslik vazifasini bajaradi. O'sha davrda bu masjidimiz Mirzo Ulug'bek davrida tashqariga xonalangan Mirzo Ulug'bek madrasasi. Tashqaridagi xonalarga talabalar yotib o'qiydi. Shuning uchun bu masjidimiz 3 ta nom bilan ataladi. Ya'ni Dor tilovat, Qur'on tilovat ma'nosi. Birinchisi bu Amir Temur bobomizni otalarining, pirlarining maqbaralari ichiga qo'yganligi tufayli pirlari Shayx Shamsuddin nomlaridan ajratishi. İkincisi O'rta Osiyo bo'yicha gumbazli kattaligi bo'yicha birinchi o'ringa turganligi sababli, ya'ni ham tashqaridagi sababli gumbaz deb tarqalgan bu maqsadda. Gumbaz uchinchi nomi o'sha talabalar yozib o'qiganligi tufayli Dorul Tilovat deb atashgan. Bu masjidimizda o'sha davrda har joydan ustalar kelib ishlagan, Arabiston, Hindiston, Pokiston, Erondan ustalar kelib ishlagan, Arabistondan ishlagan Erondan kelganlardan Timur shakllardan naqshlarini chizishgan, tashqaridagi g'alabalikka aylantirib Kaf surasini yozishgan, Hindistondan kelganlar an'analarini chizishgan, Pokistondan ishlaganlar o'g'il naqshlarini chizishgan. Bir naqsh ikkinchi marta qayta takroriy bir xil shaklda chizilmadi. Asl original naqshi avvallari Samarqandlik Buxorolik ustalar qayta restavratsiya qilib chiqishgan. Bu masjidimizning ikkita mihrobi, ikkita chillaxonasi, 7 ta eshigi, 4 ta mayda eshigi, 3 ta teshigi. Mihrob mihrob ishgan. Ichkaridagi ikkita chillaxonasi ham o'sha madrasani bitirgan talabalar, bitta ikkita qori o'quvchilar chiqqan ustozlarning buyruqlarini eshik bilan chillaxona arasida parda qo'yib 40 kun mobaynida Etiopiya eshigiga chillab o'tirib Qur'on mutolaalarni o'rganishgan. Tahoratga va yurishga ishga kirib chiqishgan. Qoldirda shunga tilovatga o'tirishgan. 4 ta mayda eshikli 5 vaqt namoz o'qilgan, 3 ta eshiklari juma namozlariga o'xshaydi. Cuma hayit namozlariga tashqarida ibodatlar o'qilib, u ming odam o'qishgan. Hozirgi kunda esa faqat hayit namozlari o'qilgan. Bu majmuamizda Bog'otda bu majmuamiz ziyorat.